Hammaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugungi roligimizda Urganch tumanida Ptitsani boshi ko'prini yaqin atrofda joylashgan 2 qavatli 175 kvadrat metrdan tashkil topgan hovli joylarimiz bilan tanishib o'tamiz. Hozir sizlarga tayyor holatida ko'rsatib o'tamiz. Xohlasangiz коробка, xohlasangiz под ключ ini olsangizlar ham bo'ladi. Kirgandan beri yana hovlimizda стежка lar bo'lgan, полный зеленый zonalari qo'yganlar. Fasadlari suvoq holatida turibdi. Gaz, свет, suvlardan muammosi yo'q. Balkon ham bor. Balkonda балясина ham o'rnatganlar. Ham tarnovlar o'rnatilgan, alifallar ham qilingan. Ajoyib qilib qurganlar. Xom pishgan kavishdan aralash mustahkam solingan, poxsalar ham baland ko'rib turgan, аккуратный etib ishlaganlar ustalar ham, darvozalar ham yaxshisidan qo'yganlar. Damir xilanisidan ajoyib etib qurilgan. Bu yerda fundamentlar ham yaxshi etib baland etib qo'yilganlar. Qo'yilgan. Bu yerda esa yana ko'chaga водопровод lar ham chiqqan, hurmatli vatandoshlar. Hamma joy tayyor, to'g'ri kirib yashaydigan, yuvib, serib kirib yashayverasizlar. Ishlarimiz ham yana yarma ajoyib zamonaviy tipdagi eshiklardan qo'yilgan, oynali. Hurmatli vatandoshlar, yana замок larni ham yaxshisidan qo'yganlar. Bismillah deb kiramiz. Kirgandan bizda oyoq kiyimlarimiz bu yerlar kafel qilingan, yuvib silib olish uchun аккуратный turish maqsadida kafel qilingan. Bu yerda esa laminatlar yayilgan, yaxshi laminatlardan. To'g'rimizda лестница miz quyma, ustlari kafel qilingan. Qurilishlar yerlari нержавейка dan foydalanganlar. Chap tarafimizda birinchi спальня qismi bo'ladi, keyin zal qismi. Eshiklar ham oppoq, ajoyib zamonaviy sifatli eshiklardan qo'yganlar. Koronali eshiklar ham bor. Bu yerda esa двухконтурный стена отопления qo'yganlar, stabilizatorlari, reduktorlari, gaz точка lar gap turibdi. Suv nasos ham qo'yganlar, suv счётчик lar ham bor. Elektrika avtomatlar ham qo'yilgan. Tayyor xonadonimiz, to'g'ri kirib yashaydigan, hurmatli vatandoshlar. Nov bo'lsa, nov kerak bo'lsa, shu hovlijamiz hamma joylari qo'yilgan. Bu yoqni o'zlaringiz qilaverasizlar. Bu yerda yana раковина lar qo'yilgan, аккуратный variantdagi oppoq свет idan foydalanganlar. Kafellar ham qilingan, серый цвет, devorlardagi обои lar ham мощный, супер мощный обои lardan. Dalanimiz eni shu 10, uzunasi bir 6-7 metrlarcha bor. Bu yerimiz zal qismi bo'ladi. Birinchi спальня dan boshlaymiz. Bu yerda спальня qismimiz. Eshiklar ham oq eshiklardan. Bu yerimiz 3 14 размер da tushgan спальня qismi. Oyoq kiyimlar ham yaxshi laminatlardan yayilgan. Обои lar ham серый цвет обои lardan, мощный обои lardan. Radiatorlari bor. Lyustralar osilgan. Karnizda qisilgan. Ham joyimizni balandligiga ham e'tibor qilasizlar. Hurmatli vatandoshlar, baland bir 3,5 metrlarcha bor balandligi. Baland baland etib solingan. Past emas bir para joylar. Bu yerda yana разведка joylari bor. Bu yerda televizor o'rnatish uchun. Xohlasangiz shu угол lar o'rnatsangizlar ajoyib bo'lib, chiroyli bo'lib turaveradi. Zalimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, zalimiz 3 7 размер da tushgan katta zal bo'ladi. Arkayin to'y tashkillardan biroz odam, bir 20-30 odam arkayin sig'dirasizlar. Обои lardan, яркий обои lardan foydalanib qo'yibdilar. Ajoyib xilisidan lyustralar ham osilgan. Hamma удобство lar qilingan. Kelib to'shashtirib, yuvishtirib yashayverasizlar to'g'ri. Tayyor xonadonimiz. Главный dokument tayyor. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Aytilgan narxi, hurmatli vatandoshlar, bittadan narxi bo'ladi. Коробка holatini narxini aytib o'tamiz, ham под ключ ini ham. Лестница miz. Ko'rib turganingizdek, bu yerlar kafel, нержавейка dan foydalanganlar. Bu yerda лестница miz tengda bir mayda chuyda qo'yish uchun bir sharoitlar ham qilganlar. Санузел imiz ham ikki санузел ga ega. Ikkinchi etajdan, birinchi etajdan санузел i bor. Oyoq kiyimlar ham, devorlar ham kafel. Потолок esa натяжной. Bu yerda vannasi, раковина, unitazlarcha qo'yilgan. Hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham o'rtacha kattalikda. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. 3,5 7 размер da tushgan. Bu yerda radiatorlar ham bor. Devorlar обои, фартук lar qilingan, gaz точка lar ham kelgan. Мойка uchun issiq, sovuq suv, kanalizatsiya точка lar qilingan. Bu yerda kir mashina uchun ham точка lar bor. Ham podvol ham ega, mayda-chuyda qo'yish uchun podvalda bir banka qo'ymoq ham sharoitlar qilingan ekan. Aristonlar ham bor bu yerda. Orqa tarafini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, yana полный стежка qilganlar. Ham kanalizatsiyasini ega bu tarafimizda. Endi, qadrli do'stlar, ikkinchi qavat bilan tanishib o'tamiz. Kirish eshiklari ham ajoyib bundan qo'yganlar. Ko'rib turganingizdek, bir peshon taraf ko'rinib turadi. Ikkinchi qavat bilan tanishib o'tadigan bo'lsak, bismillah deb chiqamiz yana. Chiqqandan to'g'rimizda bu yerda zal qismi, bu tarafimiz детский спальня, kattalarning спальня si, keyin плюс bu tarafida yana bir санузел i bor. Lyustralarni ko'rib turganingizdek, chiroyli bir необычный xillaridan asib qo'yibdilar, azizlar. Radiatorlar ham bor, koridorlargacha radiatorlar qo'yilgan. Aynalar ham plastik ramlarma. Обой larga to'xtalib o'tsak, обой lar моющий. Yuvib sirib olaverasizlar, azizlar. Ko'rib turganingizdek, chiroyli bir нежный цвет lardan foydalanib qo'yibdilar. Санузел lar birimiz полный tayyor. Oyoq tiylar ham, devorlar ham tayyor bo'lib turibdi kafeldan chiqib. Потолок lar натяжной, radiatorlari, hamma ishlari qo'yilgan. Смеситель lar ham yaxshisidan qo'yganlar. Eshiklar esa alyumin ramlarni, hurmatli vatandoshlar. Birimiz детский спальный. Ko'rib turibsiz, farzandlaringiz uchun bu ishlar o'ylab shunday chiroyli bir natijalardan foydalanib qo'yibdilar. Lyustralar asosan shu xonamizga mos ajoyib lyustralardan asalgan. Laminatlar yayilgan. Radiatorlar, aynalar plastik ramlarlar, обой lar ham mosh обой lar. Har bir xonamizda, hurmatli vatandoshlar, televizor uchun bir rozetka joydan tashlab ketganlar. Shu yerdan yoddan chiqarmanglar. Birimiz bir 8 metrlarcha bor. Yana 3 10dan har bir xonamizniki lyustralar osilgan, натяжной ham oqindan foydalanganlar, gulli, chiroyli xillaridan. Radiatorlar, aynalar ajoyib sifatli xillaridan, arzon xillaridan foydalanmaganlar. Bu tarafimizda balkon qismi bo'ladi, yozda bir chiqib dam olib o'tirmoqqa. Oyoq tiylar ham kafel, ham балюстрада lar ham qo'yilgan. Bu yerda alifallar ham qo'yilgan. Bu yerga bir galogen qo'ysangizlar, bir kechda yaqin o'tirmoqqa. Hurmatli vatandoshlar, hovli joylarimizni endi narxini aytib o'tadigan bo'lsak, narxi 35 ming dollar коробка holatida, bittadan bahasi конкретный, undan qaytish yo'q. 50 ming dollar esa под ключ, shu tayyor bo'lib turgan holati. Kelasizda, ko'rasizda, yoqadan bo'lsa, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, залог ini berasizlar, to'g'ri notariusga ketilaveradi. Dokumentdan muammosi, главный dokument tayyor, ham yo'l ham yaqin. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor. Transport ham o'tib turibdi. Kelinglar, ko'ringlar, bir место si to'g'ri keladigan odamlar darrov olsangizlar bo'ladi. Главный joy mustahkam solingan. Ham 175 kvadrat metrdan 6 donasi bor. Xohlasangiz коробка, xohlasangiz под ключ ini olsangizlar bo'ladi. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, hurmatli vatandoshlar, sizlarga e'tiborlansa, ajoyib xonadonlarni taqdim qilaveramiz. Like bossangizlar, hurmatli obunachilar, videolarimiz kengroq tarqalib, shunday joylarni qarab yurgan vatandoshlarimizga yetib boradi. Shu sababli like so'raymiz sizlardan. Hurmatli obunachilar, likelarni ayamanglar. Bizi orqali vatandoshlarimiz joy olsalar, foydamiz degandan xursand bo'lamiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.